Qiziqish. Gazoblok deydimi, penoblok deydimi, bilmadim, lekin hozir hayron bo'lishyapti. Nima deyishyapti? Mahsulot qanaqa? Zavod qurib beringlar deyishdi bizga. Beshta. Zavod shuni ishlab chiqaradigan. Ha, shuni ishlab. Bu nima, gazoblokmidi? Ha, gazoblok. Ertaga bu videoni ko'rib hamma gazoblokchilar kelib olsa kerak Afg'onistonga. Xo'p, siz nima taklif beryapsiz? Ular hozir bular aytyaptiki, bizni har bitta rayonga ikkitadan o'rnatinglar. Biz davlat Zavodda? Davlat dasturi bo'yicha qilyapsizlar dedi. Bu gap yo'q. Xudo xohlasa qurish kerak ekanda zavod. Endi hozir aytishdi, mani muovinim keladi dedi, san bilan dedi. Gaplasha oladi. Hamma narsani o'zinglar kelishib olinglar dedi. Lekin qurib berasan. Qanaqa дух bormi o'zi qurishga? Biz Amerikaga ham quraveramiz. Farqi yo'q. Gap yo'q. Bosamiz a? Bosamiz. Omad.